Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda Instagramda trend bo'layotgan mebelimiz, meduza fasondagi mebelimiz bo'ladi. Bu ishimizni размер lariga keladigan bo'lsa, 2,30 ga 4,30 размер da bo'ladi. Shunaqa uchta chiroyli taburetkalari bilan. Bu ishimizni taburetkalari ham 80 ga 55 bo'ladi, katta размер da bo'ladi. Shunaqa o'rtada журнальный stollari ham billa komplekti narxini 5 900 ming so'm qilib belgilab qo'yganmiz. Shunaqa ikkita bolichalari bonus sifatida beriladi. Bu ishimizni materiallari ham, xudo xohlasa, juda ham o'zgacha uslubda, chiroyli qilib ishlangan. Bu ishimizni Samarqand shahriga заказ asosida yasab berganmiz. Ichlari ham dispida yig'iladi, 22 плюс li мочалка lar ishlatiladi. Xudo xohlasa, kimga shunaqa sifatli mebellar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Andijon bo'ylab доставка miz bepul, O'zbekiston bo'ylab доставка miz mavjud. Kelishilgan holatda istalgan viloyatlarga yetkazib berish xizmati mavjud.